يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معواني، أخلص لربك في أمورك كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أصان رب تلدى مقيمز سلاسي مزيد لار حقد جبلشت كان إيديك. Bugungi o'qiydigan bobimiz sulosiy mazidni tafaala bobi ekan. Tafaala. Sulosiy mazidni boblaridan biri tafaala, boshiga t, fdan keyin alif qo'shilgan. Bu bobga solsak, sulosiy mujarrad fe'llaridan bu bobga solsak, asosan beradigan ma'nosi o'sha faala bilan bir xil, ya'ni sherikchilikni bildiradi. Ikkala tomondan bajarilgan ish harakatni bildiradi. Asosan. Masalan, ta'awana o'zaro yordamlashdi. Avnun yordam degan. Tasha jaroh janjallashildi. Janjallashdi. Ya'ni janjal qaysi tomondan bo'ladi? Ikkita tomondan bo'ladi. Mana shu ma'no asosan keladi. Bundan boshqa ma'nolar ham kelishi mumkin. Mabodo tushmasa, shu ma'noga solganimizda lug'atga qaraymiz. Xo'p, ishlatilishi mozi muzori amr masdar. Tanawala, yatanawalu, tanawal tanavulun. Buni yodlab olish kerak. Hech bo'lmasa bitta misolni qolgan hamma fe'l shunga tushib ketaveradi. Tanavala degani oldi. Ovqat yedi ma'nosi ham bor. Ta'avana, yata'avanu, ta'avan, ta'avunun. Tasa'ala, so'radi o'zaro. Ikkala odam bir-biridan so'rashyapti qanaqadir masala haqida. Yatasa'alu, amma yatasa'alun deb keladi-ku. Nima haqida o'zaro so'rashyapti? تساءل تساؤل تشاجر يتشاجر تشاجر تشاجر تباكى يغلقانغس holda o'zini. Bu mana shu bobimizda ikkinchi ma'nosi. Bu ish harakatda mana shu tafaaliga solsak, o'sha ish harakatda xuddiki qivotganga o'xshab o'zini ko'rsatadi. Bu ikkinchi ma'nosi. تباكى o'zini yig'laganغس holda. يتباكى تباكى تباكين yig'laganغس solish masdar bu. Ta'ama, o'zini ko'rga savoldi, ko'r yoqib oldi deymiz-ku. Ya ta'ama, ta'ama, ta'amin. Shu tarzda yasaladi. Xo'p, fati asma al-fa'il, ism fe'llarni keltir. Ism fe'l qanaqa yasalardi? Sulosiy mazidda boshiga mu, oxirida oldingiz esa kasrali. Tafa'ala, yatafa'alu, mutafa'il. Ya'ni optimist degani. Tafa'ala optimistlik qildi, yaxshilikka yo'ydi. Tasha'ama xuddi shuni teskarisi. Yatasha'amu mutasha'im yomonlikka yo'yuvchi pessimist. Ta'awana yata'awanu muta'awin yordamlashuvchi degan. Hop. Min ma'ani bi tafa'ala bobining ma'nolaridan mushoraka, sherikchilik ma'nosi bor. Xuddi mana ta'awana tullab talabalar o'zaro yordamlashdi. Tasofahannas odamlar qo'l berib ko'rishdi. Qo'l berib ko'rishganda ikkala tomon qo'l beradi albatta. Bu bitta ma'nosi bo'lsa, ikkinchi ma'nosi izhar ma laysa fil batin. Ichida yo'q narsani ko'rsatish. Tamarada talib. Talaba o'zini kasal qilib ko'rsatdi. Marido bo'lganda edi, kasal bo'ldi deydi. Tamarada demak o'zini kasal qilib ko'rsatdi. Ya'ni kasallikni ko'rsatdi va holaki unda kasallik yo'q. Demak, mana shu ikkita ma'nosi bor. Bundan boshqa ma'nolarda ham kelishi mumkin. Mana shu bobga har qanaqangi fe'l tushgan bo'lsa, shu ikkalasiga sop ko'ramiz. Chiqsa, tarjima qilib ketamiz. Bo'lmasa, lug'atga qaraymiz. Boshqacha ma'nosi bo'lishi mumkin. Xo'p, endi matnni o'qiylik. Bismillahirrohmanirrohim. Amma tatasaaluna ya ikhwanu, ey birodarlar, nimani so'rashyapsizlar bir-biringlardan? Natasaalu anil imtihan kayfa yakun? Imtihonni qanaqa bo'lishligini so'rayapmiz. Mana shu bobga, bugungi bobimizga tegishli fe'l kelyapti. As sahlatan takunul asilatu am sa'batan. Savollar yengil bo'ladimi yoki og'ir bo'ladimi, qiyin bo'ladimi? A nastati'u an nanjaha bi taqdiri mumtazin am la. Alo bahoga imtihondan o'ta olamizmi yoki yo'q? O'qituvchi aytayapti, itma'innu ya ikhwan, ey birodarlar, xotirjam bo'linglar. Itma'anna bu ruboiy to'rtta harfli fe'l hali keladi u ham. Hozircha shunday tarjima qilib ketaveraylik. Itma'innu xotirjam bo'linglar. Sayakunul imtihanu sahlan inshaalloh. Inshaalloh oson bo'ladi imtihon.
راجعوا الدروس وتعاونوا ولا تتكاسلوا درسلارنی مراجعه قلیلر تکرار لیلر وزرا یاردم لشیلر دنگسه قلیب کرست میلوزیلن تتکاسل بنا حاضر بگونگه ارگنگم بابمز نحن خائفون یا استاز بس قرقوچمز ای استاز یعنی قرقیبمز قضاینا السنة كلها في اللهو واللعب یلن همه سنه بیکارچلیگ و اویم بلا متخزوار دیگ یا لیتنا اجتهدنا طوال العام کما نجتهد الان قبیل الامتحانی خود امتحاندن از گینه آلدن حاضر منه ترش برگنمز که به طولق یل بویه ترشکنمز دیده دیشبته کونو متفائلین ولا تکونو متشائمین اپتیمیست بولیلر شملانوچه بومنگلر لا داعیه من بیاردی کلسیم اسم فایل وزنده کلیبت متفائل متشائم باشیگه مو آخر دالدنگیسی کسرالی لا داعیه لیل خوف قرقوگه حاجت یوق یعنی قرقشگه سبب یوق داعی سبب فإنكم طلاب مجتهدون والحمد لله سلر ترشخاق طلب الارسلر الحمد لله لابد من الثقة بأنفسكم وزنجزج إشانش إنجز شرط لابد دي يعني شرط دي يعني ما لك تتثائب يا أبا بكر يا أبا بكر سنجن مبول دكي إسنا يبسان تثائب دي يعني إسنا مق تناولت دواء بعد الفطور يبدو أنه منوم نانشتدن کین داره تناول قیگندم او خلطو چی گخشیده خلط دیگن داری که منویم نوما یونویم و منویم خلطو چه اذهب الى غرفتی که و استریح حالا اینگه بار و دمال ابو بکر چی پیتی ابته ای استاز این هذین طالبین یتشاجرانی دائما من اشو کتا طلبه دائم جنجل خلده يتشاجروا اكليجه يتشاجراني ارجو ان تنصحهما او كسيجه نصيحه قلشيز امید خلم لما التشاجر يا حامد يا حامد نموچون تارتشو ان عباس يقول لي دائما يا اعور عباس هر دائم منگه اي غلي ديده ديمه مسخره قلارگان عباس ايتيپتي هو يقول لي يا اعرج او منگه چولاق ديده دیگه بربر نمسخره لیر که اعور غلی بوزه اعراج چلاق لا يجوز هذا يا اخوي اي اكت برادره بلنرس جایز بس الله تعالانه حجورات سورس دیگه گپن اشتمگه مسلر ولا تنابزو بالالقاب لقب لبلن چخرمه لبربر ایلانه و تنابز دیگه نه او بعضسنه لقب یومان لقب بلن چخرش لیکتر مسلمانلر اوچون بنده تنبوز قلشلیک لره طوری که میده لعیم بقی طوری که میده الله تعالی الله تبارک و تعالی اوندن قیترگن نه بزن قیترگن و سمه فسوقان و اونه فاسقلیک دیب نام لگن سمه دیگن نام لده اسم دیمز سمه نام لده فتوبه الالله الله که کنگز تابق لینلر اونگه استغفاره تینلر استغفر برلیگه بسه استغفرا اکیلیه نتوبو الالله و نستغفره الله که توبه قلمز و استغفره تمز اودو ان تتصافحا اکیو انگز قول بیرش انگزنه خالی من احبو مناسد اودو دیگنه خانه قول تشیله چه دوتا دیستاس کین اکیسه قول تشیه یبته یتصافحانی علی ایت یبته ارجو ان تسمح لی بالانصراف فإننی اشعر بتعب شدید منگه کیچکی رخصت برشیز امید خلامن چونکه من قطق چرچاق سیزیب من بوشش کتون من دیگم بوسه انصراف کیچ ایاک انت تمارض یا علی ای علی کسل اوزینی کسل قرصتشتن چیتلن ایاک دیگم اجتنب چیتلن دیگم اعوذ بالله ان اکون من الكاذبین یالغانچ لردن بولشتن الله تن پناه سوری من یعنی یالغانچ مست من دماغچ اذهب شفاك الله بار الله سنگ شفا برسن یا استاز نوشیکو ان نتخرج ای استاز اقش بترشمزگیم از گینه خالد نوریدو ان نتعلم طریقة البحث عن الكلمة في المعجم لغت کلمانه یعنی برار بر سوزنه قدرش یولنه ارگانشن حالیم یعنی لغت تن فایدالنش ارگت قوین دماغچ
inna hadhihi la fikratun jayyida, albatta bu juda ham yaxshi fikrdir. Qarang, mana 2 marta ta'kid kelib tushdi. Inna, albatta, mana bu lom ham ta'kid. 2 marta ta'kidlab aytibdi, juda yaxshi o'ylabsan degandek. Sa'ad'u fi maktabi mu'jaman va sayakunu fi mutanawili aydikum inshaalloh. Xonamga bir lug'at qo'yib qo'yaman va u qo'llaringiz oladigan joyda bo'ladi inshaalloh. Ya'ni qo'linglar bilan ololadigan joyda turadi. Mutanawal degani olmoq deb aytdim-a boya. Mutanawal oladigan joy. Aydikum qo'llaringiz oladigan joy. Ya'ni qo'linglar yetadigan joyda bo'ladi. Xo'p, savollarga o'quvchilarimiz javob berishadi. Mana bu mashiqda shu aynan shu bobga tegishli ko'p fe'llar kelgan, o'qib shu joylarga e'tibor berib ketamiz. Alloh taolo aytdiki, amma yatasaalun alin naba'il azim. Nima haqida so'rab bir-birligidan so'rashyapti? Ulkan xabar haqida. Shu yerda amma o'zi aslida an bilan ma. An bilan ma bo'lgan. Nima haqida? Bitta amma bo'lib cho'zig'i ham tushib qopti, keyin ikkita so'z bir-birinchiga kirib ketibdi. Tabib menga dedi, tanaval qursayni min hada dawa'i ba'da al-ghada'i. Abiddan keyin bu doridan ikkita tabletka tanavul qilgan, yegin. Tanavala yatanawalu tanaval. Tabib Ahmadga dedi, ma anta maridon. Sen kasal emassan. Shu yerdagi ma laysa ma'nosida. Innama anta mutamarid. Sen o'zini kasal qilib ko'rsatuvchisan. Tamarada ni ismi fa'ili boshiga mu oxirda olingiz kasra, mutamarid demak kasal qilib ko'rsatuvchi. La yajuzu tanabuzu bil alqob. Laqablar bilan bir-birini chaqirishlik joiz emas. At-tanabuz yuqoridagi oyatda ham ko'rdik-a. Atabki am tatabaka ya walad. Ey bola, yig'layapsanmi yoki o'zingni yig'laganingni solyapsanmi? Tatabaka demak yig'laganingni sol. O'zi tabaka bo'lgan muzori esa tatabaka bo'ldi. Ma yanbaghi tanawulul adwiyati bighayri mashurati at-tabib. Tabibning maslahatisiz dorilarni tanovul qilish to'g'ri emas. Xo'p, bu yerda mana tanavul masdar bo'lib kelyapti. Tanawamal jasus va sami'a kalaman nas. Josus o'zini uxlaganga soldi va odamlarning gapini eshitdi. Tasha mana bu yerda tanavama o'zini uxlaganga solish. Tashajara haula'i va tadarabu. Mana ular urushib janjallashib ketdi va urushib ketishdi. Tashajara tadaraba. Zaka ar-rajul laysa bi'a'ma. Ana bu kishi ko'r emas. Innama yat'ama hatta yatasaddaqa alayhi an-nas. Insonlar unga sadaqa berishlari uchun faqatgina o'zini ko'r qilib ko'rsatyapti xolos. Yajibu alla tutraka al-adwiyatu fi mutanawili aydi al-atfal. Yosh bolalar qo'li yetadigan joyda dorilarni qoldirib ketmaslik kerak. Ha, bo'ldi, endi boshqa mavzu. Xuddi avvalgi bobga o'xshab, buni ham 2 tadan bittasini tushirib olishlik joiz. Tatafa'alu demaymiz-da, tafa'alu deb ketamiz. Moziyda tafa'ala dan farqi oxiridagi zamma bo'ladi xolos. Tafa'ala bo'lsa moziyda tafa'alu desa bu muzori bo'ladi, bittasi tushib qolgan bo'ladi. Wala tanabazu bil alqob. Laqablar bilan chaqirmanglar bir-biringizni. Mana shu yerda wala tatanabazu bo'lish kerak o'zi aslida. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. Yaxshilik va taqvo yo'lida o'zaro yordamlashinglar, gunoh va dushmanchilik yo'lida yordamlashmanglar. Shu yerda ham tatavanu bo'lish kerak. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Tanishligingiz uchun qabila va guruhlar qilib qo'ydik sizni. Ya'ni har xil tilda gapiradigan qilib qo'ydik. Shu yerda litata'arofu bo'lish kerak, bitta tushib qolgan. Keyingi mavzu laytana ijtihadna. Qani edi tirishganimiz deydi. Layta innani sheriklarida. Innani sherigi degani innani mish qilardi, xuddi shu ish qiladi. Innani ismi nasb, xabari raf bo'lardi. Layta ham xuddi shunaqa. Inna ni 5 ta sherigi bor. Uni inshaalloh mana shu dars oxirida yoki keyingi darsda ko'ramiz. Buni avvallar ko'p aytganmiz. Inna anna ka anna lakinna layta la'alla. Ana shu 6 ta so'z inna va uni sheriklari hisoblanadi. Hozir mana shu laytani ko'raylik. Layta degani qaniydi degani xuddi innaga o'xshab ish qiladi. Tufidu tamanni. Tamannini ifoda qiladi. Tamanni nima degani?
Talabu ma la tama fihi. Umuman umid qilinmaydigan narsa, ya'ni bo'lishi mumkin emas narsa, yoki juda ham qiyin bo'lishi. Shunaqangi narsa ni orzu qilish xom xayol deydi-yu bizda. Shu tamanni. Layta shababa ya'udu. Qaniydi yoshlik qaytsa. Yoshlik qaytadimi? Yo'q, umuman qaytmaydi, shuning uchun layta ishlatildi. Agar qaytgan deydi, la'alla bilan ishlatilardi. La'alla degani shoyat degani u bo'ladigan narsalarga aytiladi. Xo'p, laytani ismi mana nasb xabari raf. Layta ummi lam talidni. Qaniydi onam meni tug'masaydi. Laytani toirun atiru fil jawi. Qaniydi qush bo'lsam, havoda uchsam. Laytani ismi mana yaul mutakallim toirun xabari. Xabari mana raf. Laytali million dollar. Qaniydi meni million dollarim bo'lsa. Laytani ismi milliona li xabari bo'ldi. O'rni almashib qolgan sababi birinchidan mubtadoimiz nakira, ikkinchidan xabarimiz shibh jumla. Mana shunaqa holatda teskari mubtado kechikib kelishi shart. Sayaqulul kafir yawmal qiyama. Kofir qiyomat kuni aytadiki, ya laytani kuntu turoba. Qaniydi tuproq bo'lib ketsam. Hop, keyingi mashqda mana shu jumlalarga layta qo'yib chiqishimiz kerak ekan. Hozir mana mubtado xabar bo'lib turibdi, layta qo'yganimizda ismi nasb xabari raf bo'ladi. Buni darsni to'xtatib o'zingiz yechib ko'ring, keyin darsni davom ettirib tekshirib olishingiz mumkin. Hamidun hayyun, Hamid tirikdir. Oldiga layta qo'ysak, layta hamidan hayyun bo'ladi. Layta hamidan hayyun. Shuni ustiga belgilab keta qolaman. Otlatus sayfi la tantahi. Yozgi ta'til tugamaydi. Endi shuni qaniydi yozgi ta'til tugamasa deyishimiz kerak. Oldiga layta qo'yamiz. Layta utlatus sayfi la tantahi. Qaniydi yozgi ta'til tugamasa. Laytan ismini mana nasb qildik. Xuddi innaga o'xshab ish qilyapti. Nahnu atfalun biz bolalarmiz. Qaniydi biz bolalar bo'lsak deyishimiz kerak. Laytadan keyin nahnu kelsa endi buni muttasil zamir qo'yamiz. Muttasil zamir qanday bo'lardi? Layta laytana bo'ladi. Laytana laytana atfalun bo'ldi. Bu uch kutadi. Laytana atfalun. Ana shabun. Men yigitman. Qaniydi men yigit bo'lsam deyishimiz kerak. Bu yerda ham xuddi shunaqa munfasil mana bu ajragan zamirni muttasil qo'yamiz. Qanday bo'ladi shunda? Laytani. Laytani, anani o'rniga ni qo'ydik. Laytani shabun. Qaniydi men yosh yigit bo'lsam. Kengsili janahani. Meni ikkita qanotim bor. Qaniydi meni ikkita qanotim bo'lsa deyishimiz kerak. Bu yerda laytani ismi janahani bo'lgani uchun nasb holatda janahayni bo'lar ekan. Nega desa, mana shu o'zi aslida mubtado, mana bu li xabar. O'rni almashib qolgan, nega desa mubtadoimiz nakira, xabar shibh jumla. Layta li janahayni bo'ladi. An-nujum fi mutanawili aydina. Yulduzlar qo'limiz yetadigan joyda. Laytan nujum Laytan nujuma bo'ladi endi. Laytan ismi nasb bo'ladi. Laytan nujuma fi mutanawili aydina. La da'iya lil xawf. Qo'rquvga sabab yo'q. Shu yerdagi la an-nafiya lil jins. Jinsni nafi qiluvchi ladir. Ya'ni shu qo'rquvni har qanaqangi turini bir qopga solasizda, hamma qo'rquvni, shuni hammasini yo'q qilib yuborasiz. Jinsini nafi qiladi degani butun bir qo'rquvni hamma jinsini olib kelib turib yo'q qilib yuborasiz. Nafi jins shunday. Yubna ismuha ala ma yunsabu bihi. Ismi nimaga nasb bo'lsa shunga mabni bo'ladi. Ya'ni nasb qanday nasb bo'lsa shunga mabni. Mana hozir agar da'iyani oldiga inna qo'ysak inna da'iya bo'larmidi? Bo'ldi. Shu fathaga mabni bo'ldi deyiladi. La da'iya fathaga mabni. Bu narsa mufrad bo'lganda, ya'ni muzof bo'lmaganda deyildi. Xo'p, o'qiylik. Zalikal kitob la royba fi. Bu kitob unda shak shubha yo'qdir. Mana la nafi jins. Jinsini nafi qiladi. Har qanaqangi shubhani olingda, hammasini yig'ishtirib turib yo'q qilib oling. Bu kitobda yo'q hech qanaqangi shubha degani. Ya'ni bitta shubha yo'q emas. Umuman shubha yo'q. La ikroha fi din. Dinda majburlash yo'q. Bu yerda ham la nafi jins ikroh. Har qanaqangi majburlash turini nafi qilyapti.
hadisda keladi: la salata ba'da al-ghadati hatta tatlu' ash-shams va la salata ba'da al-asri hatta taghrub ash-shams. Bomdoddan keyin quyosh chiqquncha namoz yo'q, ya'ni nafil namoz o'qib bo'lmaydi. Asrdan keyin quyosh botguncha namoz yo'q, bu yerda ham o'qib bo'lmaydi. La salat, hech qanaqa namoz yo'q. Har qanaqa namozni nafi qilyapti, namoz jinsini ya'ni. Xo'p, endi biz la nafi jinsidan foydalanib, mana shularni inkor qilib chiqishimiz kerak ekan, yo'q qilib chiqishimiz kerak. Hada dawa'u zarar. Bu dori unda zarar yo'q deyishimiz kerak. La darara fihi. Unda hech qanaqa zarar yo'q. Har qanaqangi zarar nafi qilindi hozir. Hadhihi al-majallatu, bu jurnal, unda hech qanaqangi foyda yo'q deyishimiz kerak. La fa'idata fihi. Hadhihi al-mas'alatu, bu mas'ala da umuman xilof yo'q deyishimiz kerak. La khilafa fihi. Ila al-karosiy al-ana. Hozir stullarga hojat yo'q deyishimiz kerak. La hajata ila al-karosiy al-ana. Tuz, bu ovqatda tuz, tuz yo'q deyishimiz kerak. La milha fi hadha at-ta'ami, umuman tuz yo'q degani. Azgina tuz bor bo'lsa la milha deb aytmaysiz. Fi hadha at-ta'am milhun qalil deb aytasiz. Lekin la milha degan la nafi jins, jinsni nafi qiladi, ya'ni umuman yo'q qiladi. Li hadha at-ta'a talibi fil jami'ati mathil. La mathila li hadha at-talibi fil jami'ati. Bu universitetda ushbu talabani tengi yo'q. La mathil, o'xshashi yo'q. Jinsini nafi qilyapti. La ilaha illalloh deganimizda ham Allohdan o'zga hech qanaqangi iloh yo'q. Hech qanaqangi. Shuning uchun la ilaha degan la nafi jins. Quyidagi misolni o'qib, shunga o'xshab to'ldir deb. Iyyaka wal kaziba. Yolg'ondan chetlan. Iyyaka degan chetlan ma'nosidagi ism fe'l. Vav bilan keladi, vavdan keyingi so'z nasb bo'ladi. Iyyaka an takziba, xuddi shuni mana bu masdarning o'rniga yasama masdar, ya'ni masdar muavval keltirilyapti. Masdar muavval kelganda vav tushib qolar ekan. Bu birinchi qismini biz avval o'tgandik, endi bunaqa shaklda berilishini ko'rsatilyapti. Masdar muavval kelganda oldidagi vav tushib qolar ekan. Iyyakum vazzina, zinodan chetlaninglar. Iyyakum an taznu bo'ladi. Zino qilishligingizdan chetlaning. Iyyaka wan-nawma waqta as-salati. Namoz vaqtida uxlashdan chetlan. Iyyaka an tanama waqta as-salati. Namoz paytida uxlashdan chetlan. Iyyakunna wal-hasada. Hasaddan chetlaninglar. Qiz bolalarga aytilyapti, muxotab muannas ko'plik. Iyyakunna an nima bo'ladi? Hasada fe'l muzorisi muxotab ko'pligi. Yakunna an tahsudna. An uni nasb qila olmaydi mabni chunki. A'raj muannasi arja u bo'ladi, cho'loq degani. Arja u ko'plik muannasi. Ko'pligi urjun bo'ladi. Shunga o'xshash kasalliklar xuddi shu shaklda muannas bo'ladi, xuddi shu shaklda ko'plik bo'ladi. Masalan, hadha ar-rajul a'raj, bu kishi cho'loq. Hadhihi al-mar'a arja'u, bu ayol cho'loq. Bu kishilar urjun, bu ayollar urjun. Demak, muzakkarga a'raj, muannasga arja'u, ko'pligi bir xil ekan. Abkam, abkam soqov, muannasi bakma'u, ko'pligi bukmun. Summun bukmun umyun deb keladi-yu Qur'onda. Demak, abkam soqov. Axros tilsiz degani, tili yo'q. Xorsa u bo'ladi ko'p muannasi, xursun ko'pligi. A'var g'ilay degani, bir ko'zli degani. Avro'u urun. A'ma bu ko'r. Ko'pligi muannasi amya'u umyun ko'pligi. Ahvar ko'zi qora degani, qora ko'z. Muannasi havro'u ko'pligi hurun. Ahval bu endi bu ham g'ilay. Faqat mana bu bir ko'zi yo'q bo'lsa, bir ko'zi yo'q degan ma'nosi ham bo'lsa, ahval bu g'ilay ma'nosida. Havla'u hulun. Asom bu kar. Somma'u summun. Ahmar qizil. Hamro'u humrun. Asfar sariq. Safro'u sufrun. Asvad qora. Savda'u sudun. Abyad oq. Baydo'u buydun. A'yan ko'zini qorasi katta keng degan ma'nolari bor. A'yan ayna'u aynun.
Hurun ayn deymiz-ku, hurinlarni. Hur degani demak, ko'zi qora, ayn katta ekan, qoraligi ham. Abyad ni ko'plik o'zi buydun bo'lishi kerak, lekin beydun bo'lib ketdi o'rtadagi yega mos kelishligi uchun. Xo'p, keyingi mavzu siqa ishonch degani. Buni masdari, bu siqa masdar va siqa fe'li masdari. Uni boshqacha masdari ham bor, wusuqun. Wusuqun ikki xil masdari bor ekan demak. المثال الواوي له مصدران واو bilan boshlangan mana shunaqangi fe'lni ikki xil masdari bo'lar ekan. Bittasi har doim siqatunga o'xshagan bo'ladi. Mana shunga sob chiqsak bo'ladi. Har qanaqangi واو bilan boshlanadigan fe'llar. Ikkinchisi har xil bo'ladi. Masalan wasafa sifatun, wasala silatun, wa'aza izatun, wa'ada aidatun, wahaba hibatun, wasamasimatun, wazama wazana zinatun. Vazana demak vazn tortish bo'lsa, zinatun tortish og'irligini o'lchash. Vasofa vasfladi, sifatun sifat vasflash. Demak, masdari shunaqa yasolgan bo'lar ekan, vav bilan boshlanadiganlar. Keyingi mavzuimiz hujratun so'zi hujuratun bo'lib ko'payadi. O'rtaga bitta bi dommil jim. Mana bu jim harfi zammali bo'lib qoldi. Hujratun edi o'zi aslida. Ko'plik yasayotganimizda oxiriga atun qo'shayotganimizda jim zamma kirib ketdi jimga. Urfatun, urufatun mana mashinga o'xshab ko'payadigan fe'llar, so'zlar. Shurfatun, shurufatun, xutvatun, xurufatun. Urfatun xona, shurfatun balkon, xutvatun qadam. Xo'p. Hali bor ekan, qolganini bo'lmasam keyingi dars davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.